Salam dostlar. Bugün siz izohlarda bildirgan iltimosga binoan Kung Fu va Wing Chun ustasi Ibmanning hayoti haqidagi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ibman 1893 yil Xitoyning Foshan shahridagi zodagonlar oilasida tug'ilgan. Uning haqiqiy Xitoycha ismi Ye Chun bo'lgan. U bolaligida dastlab jang san'atini Xitoyda mashhur Kung Fu va Wing Chun ustozi Chan Vasonyandan o'rganadi. Ibmanning 12 yoshligida bu ustozi olamdan o'tadi va u Chunsu ismli insonning qo'lida tarbiya topadi. Keyinroq Ibmanning ota-onasi uni kollejda o'qishi uchun Gongkongga yuboradi. O'sha yerda u bir necha tanishlar orttirib, o'zi yoqtirgan Kung Fu va Wing Chun jang san'atlari bilan muntazam shug'ullanib boradi. Ibman 24 yoshligida o'zi tug'ilgan Foshan shahriga haqiqiy jang san'ati ustasi sifatida qaytib keladi. U uyiga qaytgach, uning oldiga turli shaharlardan kelgan Kung Fu ustalari u bilan jang qilish va tajriba almashish uchun tez-tez kelib turishadi. Shu orqali Ibman tez orada Xitoyda mashhur bo'lib ketadi. Ibman Kung Fu va Wing Chun ustasi bo'lish bilan birga hayoti davomida militsiya xodimi sifatida ham faoliyat yuritgan. Ibman Chang Yongcheng ismli ayol bilan turmush qurgan va ular 2 o'g'il, 2 qiz farzandli bo'lishgan. 1937 yilda Yaponiya Xitoyni bosib oladi. Shundan boshlab Ibmanning hayotida og'ir kunlar boshlanadi. U dastlab uy-joyi va bor mol-mulkidan ayriladi. Keyinroq butunlay boshpanasiz qoladi. Biroz vaqt o'tgach u Yaponiya hukumatiga ishlashdan bosh tortib, oilasi bilan Gongkong shahriga ko'chib ketadi. 1945 yilda u yana o'zi tug'ilgan Foshan shahriga keladi va politsiyada ishlay boshlaydi. Bir necha yil o'tgach Xitoyda qarolar urushi avj oladi. Shunday vaziyatda turli partiyalar tomonidan Ibmanni siquvga olinadi. Natijada u yana o'z shahridan ketishga majbur bo'ladi. Bu safar u oila a'zolarini Xitoyda qoldirib, o'zi ko'chib ketadi. Bir necha yil musofirlikda yurgach u Gongkongdagi o'zining Wing Chun maktabini ochadi va pul evaziga jang san'atini o'rgata boshlaydi. Ayni shu yerda u bizga tanish aktyor va Wing Chun ustasi Bruce Lee'ni ham shogirdlikka oladi. Uning shogirdlari ichida ham aynan Bruce Lee eng yaxshilaridan biri bo'lgan. Keyinroq uning o'g'illari Ip Chin va Ip Chunlar ham shu shaharga ko'chib o'tib, Ibmandan ushbu jang san'atini o'rganishadi. Bir necha yil o'tib Ibman saraton kasalligiga chalinadi va 1972 yil dekabrda 72 yoshida vafot etadi. Ibmanning o'limidan keyin 30 yil o'tib, o'zi tug'ilgan Foshan shahrida unga bag'ishlangan muzey tashkil etilgan. Bundan tashqari, Ibmanning hayoti haqida bir necha filmlar ham suratga olingan. Bu inson haqida sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi.